Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Kimga газобаллон, пеноблок apparatlari kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. 24 soat ishlaymiz. Mana, пеноблок qoliplari tayyor qilib qo'yganmiz. Bu yoqda, ichkarida ham пеноблок apparatlari bor. Kimga arava deysizmi, мешалка deysizlarmi, g'isht toshlaydigan, hamma narsamizdan bor. Muammo yo'q. Kimga qolip, газобаллон, пеноблок apparat kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, 24 soat ishlaymiz. Bag'da bir komplekt qilib qo'yganmiz. Hozir tushuntirib o'taman. Обычный komplektimizda 3 ta qolip bo'ladi bir komplektda. Пеногенератор, раструбочка, латой, tumba, kompressor, mikser va gel bo'ladi bir komplektimizda. Kimga qolip kerak bo'lsa, har xil qoliplarimizdan bor. U qolipda muammo yo'q. Kimga qoliplar kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar, 24 soat ishlaymiz.